Darvozani och, o'g'lim kelyapti. Men Rossiyadan keldim. Sizga mashina olib keldim, dada. O'g'lim mashina olib keldi. O'g'lim, oh, o'g'lim bilan faxrlanaman. Nima bo'ldi? Mana mashinani ko'ring, dada. Dada, olib tashlaylik, ГАИ lar ko'rsa shtraf uradi. Yo'q, hamma qo'shnilari ko'rsin, keyin olamiz. O'g'ilcha Rossiyadan menga mashina olib kelibdi. Kiyib bo'l. So'radimmi? Otani ardoqlash kerak, sovg'a berish kerak, sovg'a berish uchun ishlash kerak, o'qish kerak, tushunyapsizlarmi? Xullas, to'liqroq ma'lumotni o'g'lim beradi. O'g'limga nima qilibdi doktor? Ha, o'g'lingizni bitta pochkasi yo'q-ku. Pochkang qayerda? Qo'lingizda. Bilet.